Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun ham sharhlar orasidan tanlab olingan savollarga javob berib o'tamiz. Demak, boshladik. Assalomu alaykum, homiladorlikda ko'p bosh og'rishi nimadan bo'lishi mumkin? Endi bosh og'rig'ini sabablari ko'p. Buni birinchi o'rinda nevropatologga ko'rinish kerak, ular bilan maslahatlashish kerak. Bu shu oddigina charchoqdan kelib chiqishi ham mumkin. Charchoq shu bo'ladi, odam ishlaydi, charchab turib, bo'yin mushaklari toliqishi oqibatida ham bosh og'rig'i kelib chiqishi mumkin. Bu eng ko'p uchraydigan sabablardan biri. Kamqonlik bo'lsa bo'lishi mumkin. Qandaydir bo'yin mushaklariga bog'liq bo'lmagan surunkali charchoq deymiz, surunkali charchoq sindrom degan narsa ham bor. O'sha narsa ham bosh og'rig'i keltirib chiqarishi mumkin. Bosh miyani bosimini oshishi yoki umuman qon bosimini oshishi bular og'riq keltirib chiqarishi mumkin. Klaster bosh og'riqlar deydi, bu narsa bilan og'riq keltirib chiqarishi mumkin. Yoki burun yondosh bo'shliqlari, o'sha sinusitlar deymiz, frontit bo'ladigan bo'lsa, gaymarit bo'ladigan bo'lsa, bu narsalar ham bosh og'rig'ini keltirib chiqarishi mumkin. Yoki umuman organizmda boshqa bo'lib turgan zaharlanish, zararlanish kasalliklari, ya'ni yallig'lanishda bo'ladigan bo'lsa, infeksiya ta'sirida intoksikatsiya bo'ladi, ya'ni zaharlanish bo'ladi. Buni oqibatda bosh og'rig'i keltirib chiqarishi mumkin. Ko'rinib turibdiki, bosh og'rig'i o'zicha bo'lmaydi, nimanidir oqibatida bo'ladi. Nimadir sababli bo'ladi. Shuning uchun ham asosiy kasallikni aniqlash kerak, davolanish kerak. Endi bundan tashqari homiladorlarda yana bitta holat bor, bu preeklampsiya holati. Og'ir preeklampsiya holati bo'ladigan bo'lsa, bosh og'rishi bu eklampsiya xavf belgisi sifatida baholanadi. Ya'ni og'ir preeklampsiya bo'lganda qon bosimi bor, qon bosimi baland, peshobda oqsil ajralib chiqyapti va bunga qo'shimcha ravishda bosh og'rig'i, uyqusizlik va boshqa kayfiyatsizlik bu kabi belgilar qo'shiladigan bo'lsa, bular og'ir preeklampsiyani belgisi hisoblanadi. Ya'ni boshqa bosh og'riqlarga bog'liq bo'lmagan tarzda homilador ayollarda yana alohida o'zini bosh og'rig'i ham bor. Va bu holat jiddiy holat hisoblanadi. Yuqorida aytganlarimizdan ko'ra, ya'ni ayolda tomoq og'rig'i sababli bosh og'rib turgan bo'lsa, bu preeklampsiyani bosh og'rig'idan ko'ra ancha xavfsizroq, ancha qo'rqinchli bo'lmagan holat. Ya'ni istalgan bosh og'riqlarning ichida homilador ayolda, ayniqsa katta muddatlardagi homilador ayollarda istalgan bosh og'riqlarning ichida preeklampsiyani bosh og'rig'i eng xavflisi hisoblanadi. Sababi preeklampsiyadan keyin eklampsiyaga o'tib ketib qolishi mumkin. Eklampsiya degani bu tutqanoq xuruji. Ayolda shu eklampsiya xuruji bo'lib tutqanoq yuzaga keladigan bo'lsa, bunday ayol yoki uyg'onadi yoki komaga ketib qoladi. Va ikkala holatda ham og'ir preeklampsiya ham eklampsiya ham homiladorlikni to'xtatishga ko'rsatma bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun sizda agar boshingiz ko'p og'riydigan bo'lsa, shifokorga boring, ginekolog ko'rsin. Birinchi o'rinda bu preeklampsiya bilan bog'liqmi, bog'liqmasmi, buni aniqlash kerak. Buning uchun ginekologingiz ko'radi, okulist ko'radi, nevropatolog ko'radi. Bular ko'rib turib baholab beradi. Agar preeklampsiya bilan bog'liq bo'lmaydigan bo'lsa, unda hariga aytganimdek sabablarni qidirish kerak. Bu boshda bosim oshishi bilanmi, umumiy qon bosimi oshishi bilan bog'liqmi, charchoq bilan bog'liqmi, yoki biror kasallik bilan bog'liqmi, buni aniqlash kerak bo'ladi. Shifokorlarga boring, ko'rining, ko'rib turib sizga sababini aniqlab turib tavsiya beradi. 41 haftalik o'tdim, glandin ham qo'ydi, tug'ruq bo'lmayapti, nima qilsam bo'ladi, yordam bering doktor. Muddatidan o'tayotgan homiladorlik deb aslida 42 haftadan boshlab aytiladi. 41 hafta 6 kungacha tug'ruq kutish mumkin. Agar homilani holati yaxshi bo'lsa, onani holati yaxshi bo'lsa, sun'iy tug'ruqqa ko'rsatma bo'lmaydigan bo'lsa, 42 haftagacha kutish mumkin. 41 hafta 6 kun to'liq bo'lguncha kutiladi. O'shanda ham tug'ruq bo'lmasa, 41 hafta 6 kunda tug'ruq bo'lmasa, keyin mana bunday switchlarni qo'yib tug'ruqqa qo'yish mumkin. Va 48 soat kutiladi. Ya'ni glandinni qo'ydi, tug'ruq sun'iyda chaqirish uchun glandinni qo'ydi, 48 soat kutiladi. 48 soat ichida dard boshlanmaydigan bo'lsa, bu usul yordam bermadi deb hisoblanadi. Ya'ni sizga sun'iy dard chaqirish yordam bermadi deb hisoblanadi. Undan keyin yo'lga o'tiladi. Undan keyin yo'l o'sha oksitatsinni eritib turib, tomchi shaklida ulash. Oksitatsinni tomchi shaklida ulanadi. Agar bu ham yordam bermaydigan bo'lsa, bunda ham tug'ruq bo'lmaydigan bo'lsa, unda kesar qilinadi. Shifokorni ko'rinasiz, ko'rib tug'ruqni baholab, mana necha kun bo'ldi, necha soat bo'ldi baholab, agar zarurat bo'lsa, lozim topsa oksitatsinni ulaydi. Agar unga lozim topmaydigan bo'lsa yoki kesarga qanaqadir ko'rsatma bo'ladigan bo'lsa, kesar qilinadi. Shifokorga borib ko'rining, o'sha ginekologingiz ko'rsin. Assalomu alaykum, 3 marotaba kesar bo'lganman. Doktor, 4-tinchisi og'ir o'tadimi? Qizim 1 yoshi 3 oylik. Endi har bitta operatsiya asorat berib qolishi mumkin.
kanalda görsəz operasiya asoratları degan video var, görüb girib tanışsız buladı. Juda yengil asoratlardan boshlab juda jiddiy asoratlargacha borishi mumkin. Har bir operatsiya, birinchi kesir ham, ikkinchi kesir ham, uchinchi kesir ham, to'rtinchisi ham, undan keyingilari ham istalgan operatsiya asorat berishi mumkin. Shu nuqtai nazardan qaraganda imkon qadar kamroq operatsiya bo'lishga harakat qilish kerak. Endi har safar operatsiya qilinganda to'qimalar kesiladi, o'sha qorin old devori kesiladi, bachadon kesiladi, hammasi kesilganda bu yerlarda qorin bo'shlig'ini chandiqli kasalligi deymiz, shu chandiqli kasallik rivojlanishi mumkin. Ya'ni qorin old devori borib bachadonga yopishib qoladi, yoki ichak charvilariga yopishib qoladi, yoki ichakka yopishib qoladi. Har safar operatsiyadan operatsiyagacha bu joyda, ya'ni o'sha kesilgan joyda aseptik yallig'lanish ketadi. Aseptik yallig'lanish ta'sirida har safar oldingizdan ko'ra ko'proq kelib yopishib, oldingizdan ko'ra ko'proq chandiqli kasallik rivojlanadi. Shuning uchun ham qancha ko'p marta operatsiya bo'lsa, u qoringa kirish shuncha qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun ham imkon qadar kamroq operatsiya bo'lish kerak deyiladi. Ertaga mayli bu operatsiya bo'lmaydigan bo'lsa, bu keyinchalik xirurglarga operatsiya qilmoqchi bo'lgan odamga umuman operatsiya bo'lmaydigan bo'lsa, ichakda qiyinchilik tug'dirmasligi mumkin. O'zingizda ham ertaga ichaklar tutilishi yuzaga kelishi mumkin. O'sha qorin bo'shlig'i chandiqli kasalligi rivojlansa, ichaklar tutilishi yuzaga kelishi mumkin. Ich yaxshi kelmaydigan bo'lsa, boshqa bo'lsa, yoki butunlay o'tkir ichak tutilishi yuzaga kelib qoladigan bo'lsa, u holatda yana bitta operatsiya bo'lishga to'g'ri kelib qoladi. Ko'ring, shuning uchun bolalar yetarli bo'ladigan bo'lsa, hadib operatsiyaga boraverish kerak emas. Yana bir marta aytaman, operatsiyani har biri xavf. Oddiy o'sha yarani yiringlab qolishi yoki yarani qizarib qolishidan boshlab, toki bemorni o'limigacha olib boradigan darajada jiddiy xavflar ham bor. Shuning uchun ham yetarli bo'ladigan bo'lsa bolalar operatsiyaga bunaqa son-sanoqsiz boraverishni keragi yo'q. Assalomu alaykum doktor, dermatitdan lazer bilan operatsiya qilsa bo'ladimi? Ushbu bemorda erkaklik gormonlari ko'p bo'lsa, kistani olib tashlansa o'z o'rniga tushadimi? Yoki operatsiyadan so'ng ham dori-darmon qilish kerakmi? Endi lazer deganda siz laparoskopni nazarda tutadigan bo'lsangiz, laparoskopiya qilib turib olib tashlash mumkin. Qaytanga boshqa usuldan ko'ra laparoskopiyaga imkoniyat bo'lsa, kesib ochib laparotomiya kesib qilgandan ko'ra laparoskopda olinsa yaxshiroq ham bo'ladi. Va dermoid kista bu gormonlarga hech qanaqa ta'siri yo'q. Dermoid kistani borligi erkaklik gormonini ko'paytirmaydi. Dermoid kistani olib tashlash erkaklik gormonini kamaytirmaydi. Bundan keyin, ya'ni kistani olib tashlangandan keyin ham o'sha giperandrogenemiya deymiz, erkaklik gormoni ko'p bo'ladigan bo'lsa ayolning qonida sababini aniqlab turib davolanadi. Bu tuxumdondan bo'lishi mumkin, bu buyrak usti bezidan bo'lishi mumkin. Qaysi bir sababdan bo'lyapti? Buyrak usti bezidan muammo, tuxumdondan muammo? Aniqlab turib, shunga qarab davolanadi. Chunki ikkalasining davosi har xil. Bunga boshqa dori beriladi, bunga boshqa dori beriladi. Shuning uchun ham aniq qilib olib turib davolanish kerak. Kistani olib tashlash hech qanaqa androgenlarga ta'siri yo'q. Lekin dermoid kista bu o'zicha so'raladigan kista emas, buni faqatgina operatsiya yo'li bilan olib tashlanadi.